Hozir yumalash arafasida. Nimani kattaling? Balandligini buni. Video emas. Bo'lishdi. Jamshid, Yo, yumalaq video emas bu. Обычный video farqini biladi. Chiqmay adiladi. Jamshid ham ko'rinadimi? Jamshid sen uchun Ujil qilib. Life hack. Jamshid hozir gaplar menga yoqdi. Jamshid o'zga yurtlarda turib menga motivatsiya berdi. Baxti yomon ekan dedi. Aslida yomon degan joyiga mana Jamshid bor. Bu tagini olib qo'yamiz, negizini mana. 37 39 ushlab turibdi. Сразу Jamshidlarga borib qo'yasiz. Motivatsiya. Tez kashi bo'lishi borda. Ama yaxshi tashlayapti. 2 5 6. Nima kelaverasizlar? Hamma yo'q bor. Hali semishgan tugagani yo'q. Ha, boya ishingizni olib, shu ishni yiqitishdi. Ammo yiqitgan 28 ta отжимание qilishdi. Sen tarafga yiqilib ketdi. Yo'q, videoga ata yiqitib berdi do'stimiz, mayli. Unaqa bo'lmadi lekin. Qizarib ketdi shu.